بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله ربمزگا حمد سنالر بسن و سيوملي پیغمبرمز محمد صلى الله عليه وسلم صلواتلار بسن صلى الله عليه وسلم. مسلمان برادرلارم، منم موضوعم بو احد تاغا يتيدگان اجر سواب بارمم. سبحان الله، كوب مسلمان برادرلارمز نيات قيلغان كي الله تعالىنى بيتيني زيارت قلايلي و پیغمبرمز محمد صلى الله عليه وسلم ده مسجدلارنى و شهرلارنى زيارت قلش qilaylik deb Alloh taolo sizlarni yetkazsin va Uhud tog'iga kelishni sizlarga nasib etsin. Endi shunga yetadigan ajr bormi? Bismillahir rohmanir rohim. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamda hadislari bor. Hadislarda aytadilarki, agar qaysi musulmon kishi janozasiga borsa, bitta qirot savobini olar degan. Va keyinchisiga, agar kim bo'sha hadisi davomi, agar kim musulmonni bitta janozasiga qatnashsa va borib dafn qilishgacha borsa, ikkita qiyrotni hasanatini olar degan. Keyin shulardan sahobalar so'radiki, ya Rasululloh, qiyrot nima deb savol berishganda Rasulullohimiz sallallohu alayhi vasallam shunday javob beradi: qiyrot degani xuddi mana shu Uhud tog'ini ajrini oladi. Agar kim bitta janozani o'qisa, unga bitta Uhud tog'ini ajrini beradi. Agar borib janozaga qatnashsa va borib dafniga ham borib qatnashsa, ikkita Uhud tog'ini ajrini beradigan. Subhanalloh, musulmon birodarlar, sizlar hech qachon xafa bo'lmanglar. Hozir ko'p joylarda janozalar bo'ladi. Bu nafaqat hadis mana shu Uhud Madinada xos kelgan. Bu agar kim Amerikada bo'lsa, kim Tojikistonda, kim O'zbekistonda, kim Yevropada agar janozaga qatnashsa, inshaalloh Uhud tog'ini ajrini oladi. O'shaning uchun bizda ko'p janozalar bo'ladi. Bir xillar janozaga bormaydi, bir xillar qo'rqishadi, bir xillar ishda bo'ladi, bahona qilishadi, boringlar. Agar kim mana shu janozaga qatnashsa, inshaalloh Uhud tog'i mana shu ko'rib turganlaringni Rasulullohimiz sallallohu alayhi va sallam aytgan shu tog'da ajrini olasizlar. Bu Uhud tog'i juda ham katta. Men sizga bir chekkasidan olib ko'rsatyapman. Buni ajrga yetadigan ajrlar ana shu subhanalloh. Alloh rozi bo'lsin sizlardan va inshaalloh bi iznillah mana shu Uhud tog'ini kelasizlar. Muborak tog'da, barakali tog'da ziyorat qilishlik ibrat uchun ziyorat qilishingizga nasib etsin. Hurmat bilan Baxtiyor Muqarramxon o'g'li, xos sizlarga Uhud tog'idan. Subhanalloh, Uhud tog'idagi daraxt qaraylar, subhanalloh. Suv yo'q, o'sishini qaraylar. Subhanaka ya Rabbi. Subhanalloh.